manzilga yetib borgan yo'q. Sardor Rashidov to'pni egallab oldi. Hujum davom ettirish mumkin, o'yin qanot tuzoqiga ochilish harakat qiladi, lekin sekin harakatlandi. Bekrich o'ng oyoqni tashqi qismida to'p uzatish amalga oshirilgandi. Doston Hamdamov. Agar Doston Hamdamov to'pni orqaga Jovlon Ibrohimovga yetkazib bera olganda edi to'pni to'xtatishga harakat qilmasdan. Albatta bu biroz mushkulroq edi, lekin hujum yanada keskin ko'rinish olardi. Endi Bunyodkor futbolchilari navbatdagi bor to'pni bo'shakdan o'yinga kiritib berishadi. Sardor Rashidov o'zining sevimli nuqtasiga yetib keldi. Stadion esa gol so'ramoqda. To'p yuqoridan jarimadan yetkazib berilyapti, imkoniyat bo'lishi mumkin. Yo'q, bu yerda maydon tashqarisiga Mehdi Tarimi chiqarib yubordi. Endi qarama-qarshi burchakdan bu safar endi Samir Bekrich bu ishni amalga oshiradi. Bekrich bugun asosiy tarkibda, biz uni bu mavsumda birinchi marotaba ko'rmoqdamiz va faol, anchagina faol. Navbatdagi to'p uzatilishi darvozabon. Bilasizmi, shuncha burchakdan to'p o'yinga kiritilgan bo'lsa, faqatgina bundan avvalgisida to'p darvozabondan o'tib qolgan, barchasida deyarli darvozabon to'pni egallab olyapti. Demak, bu borada biroz aniqroq, ya'ni bizning foydamizga aniqroq o'ynash talab etiladi. Bunyodkor va nihoyat Jovlon Ibrohimov to'pni kesuvchi uzatmani amalga oshirdi. Bu yerda esa Doston Hamdamovga nisbatan o'yin qoidasi buzildi. Jovlon Ibrohimov to'pni tezkorlik bilan o'yinga kiritishga harakat qilib ko'rgandi, ammo raqib unga xalal berib qoldi. Sardor Rashidov o'ng qanot oshirayotgan Akmal Shorahmedovni ko'rdi. Shorahmedov raqibini aldab o'ta oldi va to'pni jarima maydonchasi ichiga ham yetkazib berdi. Hozir anchagina xavfli vaziyat yuzaga kelgandi, biroq zarba beradigan futbolchi bu safar ham topilgan yo'q. Filip Asyan to'pni egallab olib, uni Akrom Komilov kuzatdi. Komilov esa raqibidan o'tib ketdi, ammo ikkinchi raqibga nisbatan menimcha o'yin qoidasini buzdi. Anchagina xavfli o'ynadi, hakamga e'tiroz bildirish kerak emas bu vaziyat. Yaxshiamki bu yerda Miloshevichga yetib keldi Bekrich. Akmal Shorahmedov. Akrom Komilovning harakatlarini kuzatib turib aytish kerakki, unda eng muhimi potensial bor. Mana hozir Akrom Komilov juda yaxshi ochilib bormoqda chap qanotda. Zuvagi ham uni o'z vaqtida ko'ra bildi. To'p jarima maydonchasi ichiga yetkazib beriladimi? Yo'q, juda hozir joyi bo'lgan qaror. Hujum davom etadi zarba. Eh, hozir juda qulay imkoniyatga chiqib borganda Eldor Shomurodov. Bilasizmi Diyor, biz bir mana o'sha vaziyat, mana o'sha vaziyat. Biz bir necha bor Akrom Komilovni tanqid ham qilishga ulgurdik, lekin aynan uning nostandart fikrlashi va nostandart harakati orqali mana shu hujum tashkil etildi va berish mumkin, shunday ham bo'ldi. Akrom Komilov bir qator xatolarga yo'l qo'ygan bo'lsa-da, ancha faol, hozircha foydali ish koeffitsiyenti borasida ham uni maqtab ko'rsatishimiz mumkin tanqidlardan keyin. Akbar Shorahmedov to'pga birinchi bo'lib yetib keldi. Raqib buni sezgani holatda to'p uchun kurashdan to'xtadi. Bunyodkor futbolchilari to'pni hozircha yo'qotmasdan ushlab turishdi, ammo hujumga o'tish birozgina sekinroq. Zuvagi to'pni chap qanotga yetkazib bermoqda, ammo bu noaniq. Akrom Komilov oxiriga qadar kurashib bordi, ammo to'pni egallay olmadi. Endi esa uning pozitsiyasini yopish kerak. Artyom Filippasyan bu ishni o'z zimmasiga oldi va yomon bajargani yo'q. Endi hozirgi vaziyatda Akrom Komilov darhol himoyaga qaytishga ulgurmasdi ham, bu yerda uning jamoadoshlari to'g'ri harakatlana olishdi. Filippasyan ehtiyotkorlikni esdan chiqarmaslik lozim. Bekrich oldinga qarab ketyapti. Bekrich to'pni yetkazib bera oldi, lekin Shomurodov, ammo hujum davom etadi. Hamdamov, Sardor Rashidov, nihoyat zarba. Ikkinchi temp Javron Ibrohimov to'pni egalladi. Bekrich, Akmal Shorahmedov ham hujumga qo'shilyapti. Zuvagi to'p so'ramoqda, lekin uni ko'rishmayapti. Jovlon Ibrohimov hozir Bekrichni birga bir vaziyatga chiqarishga harakat qildi. Navbatdagi standart vaziyat, balki mana shunisi biz uchun foydali bo'ladi. Sardor Rashidov to'p oldiga yaqinlashmoqda. Sardor Rashidov unga qarab intilgan sari qolgan futbolchilar sekin asta o'z pozitsiyalarini egallashmoqda. Demak, to'p jarima maydonchasi ichiga yetkazib beriladi katta ehtimoldan. Bu yerdan darvozaga zarba berish juda ham mushkul. Sardor Rashidovni esa futbol muxlislari oldingi boshlaganlari sari hakam to'pni biroz orqaroqqa qo'yish kerakligini tushuntirdi. Sardor Rashidov to'pni kerakli nuqtaga o'rnatmoqda. Hujumni diqqat bilan kuzatamiz hozir. Barcha e'tibor Sardor Rashidovga qaratilgan, u to'pni qay tariqa yetkazib beradi. Demak, amalga oshirildi jarima zarbasi. Hozir zarba berish imkoniyati bor edi, ammo mehmonlar hujumda ham. Shomurodov to'p uchun kurash olib boryapti. Rashidov to'p maydon tashqarisiga chiqdi. To'p qoldirmayapti, ammo ozgina tajriba yetishmayapti. Mana hozircha to'p Shomurodovda va u to'pni oldirib qo'ydi hozir. Lekin Bunyodkor futbolchilari uni qayta egallab olishmoqda. Miloshevich
to'pni yana bir legioner Bekrichga yetkazib berdi. Bekrich chap qanotda Akrom Komilovni ko'rdi. Komilov esa to'pni oldingi chiqib yetkazib berishga harakat qilganda Persik polis futbolchilari uni qaytarishdi. Bu yerda yana Bunyodkor jamoasi vakillari to'pga egalik qilishmoqda. Zuagiyev. Zuagiyevning uzatmalari hozircha juda yirik taassurot qoldirmoqda. Birozgina sekinroq bo'lsa-da ushbu futbolchi, ammo to'p oshirishlari borasida har qanday futbolchiga o'rnak bo'la oladigan xislatlari bor. Biz uni olmaliq safida to'p surayotganda ham ko'rgandik. Zuagi to'pni aynan shu futbolchi orqaroqqa qaytardi. Artyom Filipasyan to'pni Sardor Rashidovga yetkazib berdi. Himoyachi pozitsiya tanlashda xatolikka yo'l qo'yganda, ammo Sardor Rashidov ham to'pni o'ziga bo'ysundirib ola olmadi birozgina balanddan kelayotganligi uchun. Bekrich hozir qoidani buzmadi, lekin to'p Muhammad Nuriyda edi. Bu yerda endi to'pni egallab olish mumkin, biroz ulgurmadi Doston Hamdamov. Yana markazda Muhammad Nuriy, jamoa sardori. Raqiblar tarkibida ko'proq bizdagi Shakir Zuagining vazifasini bajaryapti va unda ham yomon chiqmayapti. O'sha gol bilan penalti bilan yakunlangan vaziyatda ham markazda aynan Nuriy to'pni chiroyli tarzda egallab o'ng qanotga yetkazib bera olganda Jalol Ibrohimov, Zuagi, darhol Akmal Shorahmedov ham hujumga qo'shilmoqda. Mana bu yerda Zuagining to'p uzatishi aniq bo'lmadi. Filipasyan, yana Zuagi, Ibrohimov. Nihoyat to'p o'yin qanotda Akmal Shorahmedovda. Doston Hamdamov tezlik olganda, lekin u ortga chekinishga majbur bo'ldi, chunki to'p unga uzatilmadi. Zuagi ikkita futbolchi qo'shovidan chiqib ketishga harakat qilmoqda, buni uddaladi ham. Yana uning o'zi o'yin qanot, o'yin qanotga Hamdamov yeta olmadi. Hamdamov bu yerda Omid Ali Shoh birinchi bo'ldi. Yana Javlon Ibrohim, Bunyodkor vakillari to'pni egallab olishgan. Shakir Zuagi, Akmal Shorahmedov, Hamdamov markaz kuzatilyapti, imkoniyat bor. Bekrich xalal berdi hozir. Bekrichga ozgina xalal berdi, olish uchun imkoniyatlar hozircha yetarli. Takroriy lavhada ko'rdingizki, chindan ham o'yin qoidasi buzilganda Akrom Komilovga nisbatan to'p oldida esa Samir Bekrich hamda Sardor Rashidov. Uchrashuvning 43-chi daqiqasi o'tib boryapti. Qadrli do'stlar, eslatib o'tamiz, Osiyo Chempionlar Ligasi 2-chi tur bahsi Toshkentdagi Bunyodkor stadionida Bunyodkor Eronning Persepolis klubini qabul qilmoqda. Sardor Rashidov hamda Bekrich to'p oldida. Rashidov to'pni qo'lidan jarimadan yetkazib beryapti, lekin bu safar ham 2-chi qavatda ustunlik mehmonlar tomonidan. Akmal Shorahmedov qaysidir ma'noda hozir o'z aybini yuvdi deyishimiz mumkin. Mana hozir Bunyodkorning hujumini takroriy lavhalar orqali ko'rmoqdamiz. Darvozabon birinchi bor to'pga chiqishda xatolikka yo'l qo'ydi, ammo bu vaziyatda Persepolis himoyasi to'pga hammadan yaqin edi va u hujumni berdi. Shakir Zuagiyning to'p oshirishi o'xshagani yo'q va mehmonlar to'pni egallab olishmoqda. Bu yerda esa Hadi Navruziyning maqsadini qolgan jamoadoshlari tushunishgani yo'q. 2 daqiqa, birinchi bo'lim asosiy vaqti o'z yakuniga yetdi. 2 daqiqa, uning birinchisi ham orqada qolmoqda. Sekinasta Artyom Filipasyan, Bekrich to'p so'radi, unga to'p yetkazib berilmoqda. O'ng qanotda Akmal Shorahmedov bor, oldiroqda esa Doston Hamdamov. Aynan Hamdamov bilan o'ynashga qaror qilingandi, lekin Hamdamov raqibni aldab o'ta olmadi. So'nggi burchak zarbasi bo'ladi bu. Sardor Rashidov bir necha bor Bunyodkor futbolchilari burchak zarbasini amalga oshirishdi, ammo hozircha bundan naf chiqqani yo'q. Taxminan yarim daqiqa vaqt qolyapti birinchi bo'lim yakuniga yetishiga, foydalanib qolish kerak. Qo'lni jarimadan yetkazib berilyapti va mana bu yerda sal bo'lmasa raqiblar xatoga yo'l qo'yishlari mumkin. Out Bunyodkor foydasiga, hali hujumni davom ettirishga imkoniyat bor. Akrom Komilov yetib kelmoqda. Tanaffus vaqtida Sergey Lushan ikkinchi qavat haqida ham o'ylab ko'rish kerak. Hozir mana u shogirdlariga jiddiy e'tirozini bildirmoqda. Akrom hozir to'pni qo'lni jarimadan yetkazib berdi. Qarshi hujum rivojlanmoqda Persepolisda va menimcha, ha, uchrashuv boshlagan Kim Don Jin